بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mağrib diyarının yakın tarihi mavzusudan dersimiz devam ediyordu. Bugün 24 iyul 2022 yıl. Ötken derste Cezayir diyarının tarihini başladık. 1830 yıllardan ta hilafat bekor bo'lgan 1924 yıllarga kadar bo'lgan bosqichda Fransuzlar o'zi bosganligini aytdik. Keyin 1924 yıllardan mustaqil bugunga kadar bo'lgan hodisalar dem o'sha Fransuzlar bosqini paytida Jazoirda bo'lgan dini harakatlarni o'rgandik va endi ikkiga bo'lingandi odamlar o'shanda dedik. Kimdir dini qarshi turishimiz kerak. Din orqali jihod shunaqa narsalar bilan Fransuzlarga derdi. Keyin bu dini harakatlarni butun kofirlar birlashib olib yakson qilib tashlavurdi-yu jihodiy harakatlarni. Shundan bu jihodiy harakatlardan manfaat yo'q. Siyosiy yo'l bilan faqat harakat qilishimiz kerak degan toifalar chiqdi buni muqobilda endi. Bular umidsizlar deyiladi, ya'ni Alloh ozroq bir sinov bersa insonlarga shu jihodiy harakat orqali bo'lmaydi mana jihod bilan degan xulosaga kelib oladi ular. Nima qilish kerak ekan? Faqat shu parlamentlar tuzish kerak ekan. Kofirlarning konstitutsiyasiga asoslanib, saylovlar o'tkazib, shunaqa qilmasa davlat bo'lmaydi ekan deb oladi ular. Jazoirda ham shunday bo'ldi oxir mana. Fransuzlarga biz kuchimiz yetmaydi baribir degan toifa o'sha siyosiy harakatlar paydo bo'ldi. Ularni bahonalari ko'p, biz qurol-yarog'imiz yo'q, imkoniyatlar zaif. Aslida aytdik, bu mas kofirga qarshi turilmayotganining sababi birlik yo'qligi va aqida sog'lommasligi. Xo'p, xullas bulardan ba'zilari Fransuzlar bilan teng huquq bo'lsak bo'ldi degan g'oya deydi. Chunki jazoirliklar, nafaqat jazoir, boshqa arab ulkalari ham past tabaqa hisoblanardi-ku Fransuzlarda. Hukmronligida bir siyosatchilar chiqdi, shu teng bo'lsak bo'ldi deydigan. Mustaqillik xayolida ham yo'q bularda, ya'ni. Ba'zilari bo'lsa, vatanparvarlik, millatchilik ruhi bilan partiyalar tuza boshladi, masalan, Jazoir millati uchun, Jazoir davlati uchun degan bir toifalar. Ular islomiylikdan emas, millat arab e'tiboridan kofirlarga qarshi faoliyat boshlayapti siyosiy, ya'ni. Ba'zilarda kommunistlar chiqdi Jazoirda, ba'zi partiyalardan kommunist partiyalar. Ular endi o'sha paytda aytdik, Misrdan ta'sirlangan. Misrda Jamol Abdul Nosir bordi-yu, u ham o'zini Rossiyaga tobi sanardi, garchi o'zi amerikan odam bo'lsa-da. Kommunistik g'oyasini, sotsializm aqidasini shunaqangi olg'a surgan. Endi o'shanga ta'sirlanib, mana Jazoirda ham shunaqangi kommunist partiyalar vujudga keldi. Shulardan endi mana hozir partiyalarni bir sanab o'tamiz qisqacha qilib. Birinchisi Jazoir yoshlari partiyasi. Bu partiyaga yuqorida o'tdi-ku diniy yetakchi Abdul Qodir Jazoiriy rahmahulloh. Jihodiy yetakchi edi u kishi va siyosiy olim edi. O'sha kishining navorasi Xolid Hoshim asos solgan yosh jazoirlik yoshlarning partiyasi degan partiyaga. Bu birinchi jahon urushidan keyin asos solindi bunga. Endi qiziq ekan, qarang mana. Bir odam kelyapti-da Abdul Qodir Jazoiriy jihodiy harakatlar bilan ummatga, Jazoir millatiga shu islomni qaytarishga harakat qilayotgan paytda endi uni navorasi kelyapti-da faqat siyosiy yo'lga o'tib ketdi. Endi bu bilan biz maqtamoqchi ham, yomonlamoqchi ham emasmiz bu odamni, lekin qanaqa qilib mana shu jihodiy harakatlarda yetakchilarini odamlar zurriyotlarini egallab oladi, shuni tushuntirmoqchimiz. Ularni shunday bir diniy odamlardan xuruqqa bir siyosiy odamga aylantirib olishadi-da kofirlar. Man jihodiy aqida yo'q bo'lib ketdi-da endi ularda hozir. Quruq partiya tuzish, mustaqillikni shu orqali erishish, demokratik qonunlar degan da'volar qiladi endi ular. Ikkinchi partiya Afrika shimoli yulduzi jamiyasi birlashmasi. Unga Muhammad Jifal degan kishi Parijda turib asos solgan 1924 yilda. Bu kommunist g'oyasiga, kommunizmga moyil partiya edi. Qarang, Fransuzlar o'zi ruslarda bu kommunizm aqidasiga, sotsializm aqidasiga xilof. Lekin endi ana baribir musulmonlarchalik ularga adovat qilmaydi ekan. Kofirda kommunistlar ham fransuzlarda o'zlariga o'xshab. Shuning uchun muxolif bo'lsa-da imkon bergan shunaqangi partiyalar tiklanishiga demoqchiman. Endi tabiiyki Jazoirda qolgan partiyalardan mana shu kommunistlarni partiyalari tezroq rivojlandi. Sabab fransuzlar imkoniyat qilib berdi bunga. Chunki bir islomiylar kelib partiya tuzib Jazoirda bu siyosiy bo'shliqni egallagandan ko'ra kommunistlar o'sha bo'shliqni to'ldirib turgani fransuzlarga ma'qulroq. Garchi fransuzlar o'zlariga muxolif sanasa-da kommunizmni
ruslarda yo'nalishini, lekin musulmonlardan ko'ra yaxshiroq ularga. Hozir fransuzlar oldida ikkita yo'l borda, yo o'ziga tobe partiyalar tuzishga ruxsat berib qo'yish kerak, bu o'xshamaydi. O'zi fransuzlardan bezor odamlar uni o'zlari tuzgan partiyaga ergashadimi yoki islomiy partiyalarga ruxsat berish kerak, bu ham bo'lmaydi fransuzlarga. Ana shuning uchun mana shu kommunizm partiyalariga imkon beryapti. Ular fransuzlar bilan o'tirib aroq ichardi, qimor o'ynardi, fahsh qilardi. Ya'ni fransuzlar ulardan xotirjam edi deyapti, Jazoirdagi shu kommunist partiyalardan. Uni ustiga fransuzlarni o'zini ichida ham, garchi siyosat Fransiyaniki, bu kapitalizmga asoslangan bo'lsa-da, lekin baribir siyosatchilarni ichida kommunistlar, sotsializmga moyillar bor edi. Xullas, mana shunday qilib fransuzlarni Parijdan turib boshqarilardi, kommunistlarni esa Moskvadan turib boshqarilardi, Jazoirdagilar degani. Bu kommunist partiyalarining yetakchisi Jazoirda Masoli Hoj degan odam edi. Bu odam kommunizm aqidasini qabul qilish qanday bo'lgan? Faqir oilada tug'ilgan, otasi bir etik duz odam bo'lgan. Otasi o'lgandan keyin ta'limini davom ettira olmay Parijga borib ishlaydi, keyin o'sha yerda shunaqangi kommunist fikrlar bilan tanishadi. Xullas, qashshoq odamlarni, qashshoq oiladan chiqqanlarni kommunizm o'ziga tortadi, qora tuynuydek. Chunki kommunizmda shunaqa gaplar bor, shu sotsializm aqidasida odamlar bir bo'lish kerak, tabaqachilik yo'qolish kerak degan bandparvoz gaplar bor-ku. Bo'lgan boyib ketaver, kambag'al yakson bo'lib ketavermaslik kerak deydi. Endi nomiga bu gaplar. Aslida kommunizmga asoslangan davlatlarda bu narsa baribir tatbiqi bo'lmaydi 100%. Xullas, ana shu narsalar bu odamni ham qashshoq o'sgani uchun o'ziga tortdi, Masoli Hoj degan odam. Keyin o'sha yerda Parijda shu kommunist aqidasidagi odamlar bilan tanishib, shu yuqoridagi partiyaga asos soldi. Keyin Jazoir Xalq partiyasi bordi yana. Bu ham o'sha millatchilikka asoslangan partiya. Lekin boshqa yuqoridagi kommunistlardan yaxshiroq edi bu. Chunki bular Jazoirga o'zini mustaqil hukumati bo'lsin, Lug'a Arabiya davlat lug'ati bo'lsin, islom diniga qonun chiqarishda asoslanaylik dirdi bular. Jazoir xalqini arab musulmonligi uchun shunaqa yo'nalishdan kelganda bular. Faqat endi yaxshi-yu, lekin nimasi yomon bu toifa partiyani? Ana shu islomiylik yoki lug'a arabiyani faqat Jazoir millati o'shanga kifoyalab qo'yibdi bular. Islom faqat Jazoirda emas-ku, ya'ni boshqalar boshqa arab davlatlariga bir bog'lanish, ular bilan birlashish degan da'volar qilmaganda, endi ehtimol buni imkonsiz deb o'ylashgan bular. Nima tushunsa bo'ladi. Aytmoqchimanki, bir butun musulmonlarni birlashtirish g'oyasi bilan chiqmagan bular. Quruq Jazoirda o'zining muammosini hal qilish uchun chiqqan. Endi boshida shu ham yaxshi, to'g'ri. Bitta Jazoirda hal qilib olinsa ham u katta ish edi. Va Fransiyadagi jazoirlik ishchilar ularga mana shu partiyaga ko'pincha ergashardi. Millatchilik e'tiboridan. Bu islomiylikdan emas bularda. Jazoir millati uchun jon kuydirayotgan odamlar deb o'ylashardi. Keyin ana shu orada ikkinchi jahon urushi boshlanib ketdi. Shu partiyalar tuzilib faoliyati boshlab yurgan payt. Keyin fransuzlar hukumati hozirgi aytganimiz Jazoir xalq partiyasini parchalashlikni buyurdi. Ular o'shanga ham chidamayapti fransuzlar, chunki lug'a arabiya qaytsa Qur'on sunnat mafhumi qaytadi odamlarga, tushunchasi ya'ni. Shuning uchun ham unga qarshi bo'lishyapti. Va Jazoir partiyasini kattalarini qamoqqa olina boshladi. Shu jumladan mana Masoli Hoj degani ham, garchi u ham kommunist bo'lsa-da, lekin mana shu Jazoir partiyasini ham a'zosi edi u ham. Shuni ham qamoqqa olishdi fransuzlar 1939-yilda. Xo'p, endi bu Masoli Solih degan odam haqiqatdan vatanparvar odammidi yo fransuzlarni o'zini odammidi? Shubha bor. Hozir muallif bu yerda fransuzlarni o'zini bir xoini bo'lgan bu. Yolg'ondan qamoqqa olishdi uni, deyapti. Bu siyosatni avvalam ko'p o'tdi-ku, bir odamni yetakchi qilib chiqarmoqchi bo'lsa, fransuzlar ham, inglizlar ham hammasi uni tazyiqqa uchratadi. Qamaydi, katta jazolar qo'llaydi unga, chunki odamlarning ko'zida qahramonga aylansin. Odamlar keyin mustaqil bo'lsa ham, mana shu odamni talab qilsin, shunda ularga zarar kelmaydi. Bunaqangi mustaqillikdan, ya'ni kofirlarga. Shuning uchun o'zlari sun'iy yetishtirib chiqaradi mana shunaqangi odamlarni. Hozir Jazoirdagi Masoli Hoj u ham shunaqangi sun'iy qahramon deyapti. Chunki bunga hozir ishora qilib aytyaptiki u kishi muallifining. Bu odamga fransuzlar shunaqangi jazolarni qo'lladiki,
qilgan ishi bunaqangi darajada jazoga haqli emas qonunan olib qaraganda. Masalan, 1941-yilda uni askariy mahkamaga tortdi fransuzlar. Unga 16 yil og'ir mehnat bilan qo'shimcha qamoq jazosi va 20 yil Fransiya va Fransiyaga tobi mintaqalardan surgun va 30 million frank jarima bo'yniga solindi. Masalan, hojini. Bu nima ish qildi buncha jazoli degan? Partiya tuzdi bor yo'q. Bir partiya tuzgan shuncha jazo beramiz. Ana shuni aytayapti-da, buni qasddan qildi fransuzlar. 16 yil qamoq, ya'ni og'ir mehnat bilan 20 yil surgun, 30 million frank jarima. Frank endi shu fransuzlar. Bu o'ta qattiq hukmdan maqsadi fransuzlarda. Odamlarni unga e'tiborini tortish. Ye, bu odam bir katta ishlar qilyapti shekilli-da, fransuzlarni adabini berib qo'yibdi shekilli. Shuning uchun shu darajada jazo beryapti deb uni qahramonga aylantirish maqsad qilinyapti. Va shuning uchun ham ko'rasan, ana shu qog'ozdagi chiqarilgan jazolar birontasi unga ijro qilinmadi baribir. Hech 20 yil qamalmadi yoki 16 yil yoki 20 yil surgun qilinmadi. Ana jarimani to'lolmasligini fransuzlar ham bilardi, chunki Jazoirda iqtisodi tamom bo'lgan. U bitta odam buncha jarimani to'lolmasdi hech qachon. Demak, shundan chiqib kelib chiqib aytamizki, deyapti, bu o'sha soxta mustaqillikka tayyorlanayotgan qahramon. Keyin yana bir partiya tuzildi. Demokratik Erk G'alaba partiyasi. Masoli Solih va uning sheriklari, ular ham yangi mana shu partiyaga asos soldi, hozir shu aytganimizga. U ismini o'zgartiraveryapti, chunki eski partiya nomi bulg'anib qolyapti-ku. Hizbi Shab dedi birinchi, mana Xalq partiyasi. Uni endi fransuzlar taqiqlab qo'ygandan keyin endi mana yangi partiya tuzdi o'sha Masoli Xoji yuqoridagi. Mana qamalmagan bu, ya'ni yurib yana partiya tuzyapti. Ha, demak, bu fransuzlar bilan sirri ittifoq qilib tuzilgan partiya edi bu. Partiya istab yurganlarni shu ramkaga solib turish uchun. Ki o'zlaricha partiya tuzmasin, fransuzlarni qaramoqda partiya tuzsin. Hozir o'zimizda ham muxolifat haqida gap ketganda prezident aytdi-yu, ham bizga muxolifat mayli bo'laversin, faqat o'zimiz ichimizda bo'lsin dedi-ku. Tashqarida turib olgan muxolifat bo'lmasin dedi. Mana shunaqa siyosatda bu ham. Chunki tashqarida muxolifat bo'lsa haqiqiy bo'lib ketadi. O'zining ichida muxolifat bo'lsa, o'zi boshqaradi muxolifatni ham. Soxta muxolifat bo'ladi yani. Keyin mana shu harakat, ya'ni Demokratik Erk G'alaba partiyasi mustaqillikka da'vat qila boshladi. Fransuzlar chiqib ketsin deb odamlarni chaqirardi shunaqa narsaga. Va ta'lim sanaviya bosqichida, ya'ni o'sha kollej bosqichida lug'a arabiyada bo'lsin. Va fransuzlar tomonidan tortib olingan yerlar egalariga qaytarilsin Jazoirda degan da'volar bilan. Aytdi-ku, 1 million fransuz kelib Jazoirda eng unumdor yerlarni egallab olishgan. Jazoir xalqini o'zi quruq dehqon tarzida qul qilib ishlatgan. O'zlari hosilni tashib ketgan Fransiyaga. Va vaqflarni egallab olgan fransuzlar aytdi o'tgan dastur. Vaqflarni ham musulmonlarga qaytarsin dedi. Va Jazoir masjidlarini ham fransuzlar boshqarardi. Mullasigacha, mullasini aytayotgan gapigacha fransuzlarni poplari tayinlab berardi. Shuni ham imomlarni o'ziga topshirilsin musulmonlarga deb bu partiya shuni da'vat qilardi. Bu gaplarni hammasidan ko'ryapsiz, maqsad nima bundan? Xalqni ishonchiga kirib olish bu partiya. Odamlarga shu narsalar kerak aynan chunki. O'zlari muammo yasayapti-da qarang. Yechimni ham o'zlari beryapti. Haqiqiy yechim odamlarda paydo bo'lmasligi uchun. Hozir odamlar mana shuni tushunmaydi bizdagi siyosatga. Har yil maktab boshlanishdi mana qarang. Buyilam mana maktab davriga kelyapti sentyabrda. Faqat bitta muammo aylanib kelaveradi shu bitta kasita. Hijob muammosi. Maktabga qizlarni hijobi. Bittasi chiqadi, qonun bo'ldi mana ishlab chiqilyapti, hijobga ruxsat beriladi deydi. Bittasi chiqadi, qonun taqiqlanyapti deydi. Hamma yoqda gap so'z bo'ladi, men taqiqlaysam deydi. Kim biri chiqadi, qahramon bo'libdi, mana men aralashdim, mana o'zi ishlar islohotlar bo'lyapti deydi. Shu bilan o'tib ketadi yana. Yana keyin yozgi ta'tilda yana o'sha muammolar ko'tariladi. Har yil bir 10 yildan beri, 10 yil emas, 30 yildan beri shu muammo. Ana shu siyosatda bu. O'zi muammoni yasaydida, yechimni ham o'zi taqdim qiladi keyin. Bu degani shu haligi bitta qozoqda atrofida aylangan ho'kizga o'xshab, odamlar shu siyosatdan o'zlarini ularni siyosatidan chizib bergan chiziqdan chiqib ketmasin. Haqiqiy islohotchilar chiqmasin. Ana shu maqsad qilinadi bundan. Lekin bu narsa uzoqqa bormaydi. Odamlarni hafsalasi pir bo'ladi. Bunaqangi o'yinlardan, kazzoblik, qalloblikdan oxiri yoriladi odamlar. Hozir Jazoirda ham ko'ramiz shunaqa bo'ladi. Keyin yana bir tashkilot tuzildi, ulamolar uyushmasi, jamiyat deyiladi.
aslida Abdul Qodir Jazoiriy tuzgandi o'tgan darslarda aytdik buni. Keyin u kishidan keyin u kishini yetakchilari yana izdoshlari bu narsani davom ettirdi. Ular maqsadi islomiy hukumat, shariat qaytsin deb ular da'vat qilardi. Bular asosiy e'tiborini xalqqa qaratgan, tarbiyalashga. Shu bilan birga xalqni tarbiyalovurish bilan ham islom tatbiq bo'lib qolmaydi. Ular shuni tushundida xalqni tarbiyalashdi, yoniga siyosiy harakatlardan boshlashdi. Partiya tuzish kerak bo'lsa davlatga aralashish. Chunki ana shusiz bo'lmaydi. Mana bugun ham shuni ko'p aytamiz biz da'vatchilarga, quruq odamlarga ota-ona yaxshilik qilishdan gapiraverib islom oyoqqa turmaydi. Agar siyosatga aralashilmasa. Siz qil deysiz bu yoqdan. Hech kim emassiz siz. Bitta da'vatchisiz, gapirib qolib ketaverasiz. Ayerda hukumat siyosatda o'tirganlar. Qilsang qamayman deb turadi, peshonasida turib. Xalq kim gapiga ergashadi keyin? Shuncha xatar bo'lib sizni gapingizga ergashadimi? Ergashar. Ilikdan o'tgan to'rtta beshta odam ergashadi. Asosiy odamlar xalq ergashmaydi qo'rqqanidan. Shunchidan mana shuni tushungan ulamolar xalqni tarbiyalash yoniga siyosiy harakatlarni ham boshladi. Keyin Ansorul Bayon demokratik partiyasi birligi chiqdi. Farhod Abbos muassasasi, shu asos solgan partiya deyiladi bu. Farhod Abbos haqida o'tamiz endi. Shu Jazoirning mustaqilligidagi eng birinchi vaqtincha prezident bo'lgan. U fransuzlar bilan birlashishimiz kerak. Faqat islomiy Jazoir, Jazoirni islomiylik mafkuralarini saqlab qolgan holda dedi. Ya'ni Jazoir arab musulmon davlati bo'lishi kerak Fransiyaga tobi. Deb shunga chaqirardi odamlarni. Endi bu mustaqillik to'liq bo'lishligini xayolga ham keltira olmaganligidan dalil bo'lardi. Masalan, Sovet ittifoq davrida bizning davlatlar ham xalqlar musulmon bo'lgan, lekin rusga tobi bo'lgan u. Va bular ham shunga o'xshash bir da'voni talab qilyapti-da. Keyin mana shu partiyalarga, xususan islomiylarga zulmlar boshlandi, tabiiyki fransuzlar bu narsalarga qarab turmaydi. Ammo har qanday bosim undan keyin portlash kelib chiqadi. Bu yoshligimizda o'ynardik gugurt poruxlaridan nimalarda ichiga tiqib panqillatardik-ku, o'sha bossangiz panqillaydi ya'ni. Odamzot ham mana shunaqa-da, bosaversangiz bir kun panqillaydi. Jazoirda ham xalq shunaqa bo'ldi, yorildi. Va 1945-yilda Jazoir qo'zg'oloni boshlandi. Bunda chunki fransuzlar butun partiyalarga zulm qilib, askarlarga polis vazifasini topshirib qo'ygan. Askarga polis vazifasini topshirib qo'yish degan oddiy mana ko'cha kuyidagi yo'l harakat polislari boshqalar ham keyin sizni askar o'shani vazifasida otib tashlaydi xohlasa, qamaveradi xohlasa. Urush holatidagi favqulodda holatni e'lon qilibdi-da fransuzlar Jazoirda. Hech qanday qonunlarga amal qilinmaydi. Va hamma nasroniylarga Fransiyadan, Italiyadan, boshqa Yevropa davlatlaridan kelgan nasroniylarga qurol berdi fransuzlar Jazoirda ya'ni. Ular nima qiladi endi? Tabiiy musulmonlardan alamini oladi. Musulmonlarning qo'lidan, Jazoirliklardan esa qurol yig'ishtirib olindi. Va uylardan chiqish hatto taqiqlab qo'yildi ularga. Va qattiq qatlomlar bo'lib o'tdi. 45 ming Jazoirlik o'ldirib yuborilgan. Yana aytayapmiz shunda, bizga inson huquqi haqida hech ham gapirmasin shuning uchun kofirlar. Qani inson huquqi bu yerda? Bitta xalq ustiga chiqib olib, ozroq bir partiya tuzgani uchun harakat qilib ozgina bir mustaqilligiga harakat qilgani uchun 45 mingta odam o'ldirib yuborilyapti. Asli Jazoirda Fransiya bosqinidan boshlab to'g'ri chiqib ketguniga qadar 1 million shahid bergan Jazoirliklar. Shuning uchun ham ularni Baladul million shahid deyiladi Jazoirliklarda. Million shahid shahari deyiladi. Keyin Qolima qamoqxonasidan 60 ta odamni chiqib olib chiqib xalqni oldida otib tashlashdi. Hech qanday asoslarsiz. Va 41 ta qishloq shaharlar samolyotlar bilan bombardimon qilib tekislanardi. Va Jumadul Ula oyida 1945-yilda ya'ni 28-sida 800 inson o'ldirishdi. Hovlilarni uyma-uy taftish qilishib, talon-toroj qilishardi. Yevropani eng kichkina bir fuqarosi ham, yosh bolasi ham Jazoirlik bir musulmonni otib tashlash huquqiga ega edi. Menga qarshilik qildi degan da'vo bilan, xuddiki hozir Isroilda askarlarga shunaqa huquq berib qo'yishganki, Falastinda ya'ni oddiy ayoldimi? Erkak dimi? Ozroq nima qilyapsan desa, menga portlatmoqchi bo'ldi, pichoqlamoqchi bo'ldi deb otib tashlab yuboradi askarlar. Ana shunaqa huquq berib qo'yilgandi.
hech qanday hisob kitob, sud qarori degan gaplar, qonun hech narsa yo'q. Ochiqchasiga mustamlaka. Endi bundan keyin xalq 50 ming odam, 100 ming odam o'lib ketadi-da, qolganlari tabiiyki indimay o'tirolmaydi. Hammasi bir 10-20 dan qarindoshi bilan o'lganlar. Shuning uchun oxirgacha qo'zg'aldi odamlar. Urush to'xtamadi. Fransuzlar bilan jazoirliklar o'rtasida jazoirliklar urushni hatto Fransiyagacha ko'chirishga muvaffaq bo'ldi. Ya'ni Fransiyadagi jazoirliklar ham fransuzlarni o'ldira boshlagan yo'qda. 1958-yillarda bir qancha hujumlar bo'ldi fransuzlarni muassasalariga. Politsiyaga hujum qilindi, neft bazalariga. Hukumat, ya'ni fransuzlar bundan qo'rqib ketdi va bir qancha jazoirliklarni qamoqqa olib azoblashni boshladi. Bu Fransiyada bo'layotgan gaplar endi. O'sha mehnat muhojirlarini ushlab qamayapti endi. Endi baribir arablarda ana shu narsasiga qoyil qolasiz. Qanchalik iymoniy ruh, aqida zaiflashib ketsa ham, kofir qancha qiynasa ham qarang, million shahid beryapti jazoirliklar. Lekin to'xtashmagan. Bizda odamlarda qadimdagi shijoat qayerga ketgan ajablanasiz hozir odamlarda. Shu o'sha bosqinchi ruslarga qarshi nafrat o'lib ketgan, hatto yaxshi ko'rib qolgan nafratni qo'ying. Ruslar bizni boqiyapti deb. Masalan, jazoirliklar o'tdik, tunisliklarni o'tdik, libiyaliklarni, misrliklarni o'tdik. Bu inglizlar, fransuzlar, italyanlar qancha ularga azob bersa ham hech qachon qul bo'lib ketmagan ularga. To'g'ri, chiqdi ichidan qancha shunaqangi xoinlar, lekin aksar odam musulmonlar yomon ko'rardi ularni barini. Nimaga bizdikilar bunaqa aksar odam aksincha haligacha ruslarni yaxshi ko'radi. Quldek qilib ishlatayotganini evaziga. Va endi bu o'ylaymanki, sababi bizdikilar shu tinchlikni yaxshi ko'rgandi. Xorlik evaziga bo'lsa ham tinch o'tir deydi. Arablarda shu narsa yo'q. Bu xor bo'lib tinch yashagandan ko'ra boshimni ko'tarib aziz bo'lib janjal qilib o'lib ketganim yaxshi deydi arablar. Ana shuning uchun ham biror kofir yurti arab diyoriga bosib kirib tinch o'tirmagan kofirlar. Hech kimga tinchlik yo'q. Musulmonga ham tinchlik, kofirga ham tinchlik yo'q edi. Oxiri keyin lekin baribir chiqib ketishga mana muvaffaq bo'ldi, o'sha quvib haydab yuborishlikka muvaffaq bo'ldi. Bitta-bitta davlatlarni yani kofirlar bo'shatib chiqib ketdi hammasi. To'g'ri, o'zlarini xoinlarni qo'yib ketishdi, lekin o'sha xoinlar bilan ham qarang baribir arab diyorlarida baribir din bizdagilardan erkin bo'lib qoldi mana. Shuncha kurash bilan alhamdulillah arablar maktabga hijob bilan borish muammosi hadib har kun ko'tarilavermaydi bizdagidek mana. Bizda shuni aytyapmiz. Har kun shu maktabga hijob bilan borish muammosi. Arablarda bunchalik emas, hamma hijobda o'qib yurdik mana. Niqobda ham yurdi. Masjidlar, madrasalar, diniy ta'lim, hamma narsa bizda oddiy birlamchi masalalarda ham muammo haligacha tugamaydi. Nimadan bu deyapmiz? Umuman xalqda muqovama yo'qligidan. Ya'ni qarshilik yo'q ana shunaqangi chiqarilayotgan mustabid qarorlarga. Nimaga demaydi hech kim? Diniy siyosiy partiya tuzishni qo'ying, u oddiy bir siyosiy tarzda ham yoki bir diniy tarzda ham hech kim hech narsa demaydi. Anaqa ekan hech kim kelib sizga yordam bermaydi. Yuraverasiz har kuni shu muammoni ko'tarib. Keyin 1958-yilda Robiul Avval oyining 6-sida Jazoirni vaqtinchalik hukumati tashkil qilindi. Farhod Abbos boshchiligida yuqorida aytganimiz. Xullas, ana shu tus-tuponlar Fransiyagacha ko'chdi-ku mana. Kofirni o'zining mamlakatigacha jangni olib boryapti musulmonlar. Tasavvur qiling, hozir mana ruslarni Moskvasigacha musulmonlar hujum qilsa, chiqib ketdi biz yurtimizdan deb, biz tomondagi musulmonlar. Ana shunaqa bo'lyapti-da bu yerda hozir. Shundan qo'rqib ketgandan keyin fransuzlar mana shu Farhod Abbosga vaqtinchalik hukumat tuzishligiga, ya'ni mustaqil hukumat ijozat berishyapti. Bu vaqtinchalik Jazoir hukumatini, ya'ni vaqtinchalik deganda Farhod Abbos boshchiligidagi vaqtinchalik mustaqil hukumat 11 ta musulmon davlat e'tirof etdi. Endi shu narsaga to'xtalib o'taylik. Aslida bu kofirlar, endi Allohning qudrati avvalo, lekin endi siyosiy jihatdan aytyapmiz. O'zlarini ichidan boshqa kofirlar ularga bo'ldi qil demasa, musulmonlarga qilayotgan zulmini to'xtatmaydi aslida ular. Hozir fransuzlar rostdan ham jazoirliklardan qo'rqib ketgani uchungina to'xtatdimi hozir bu zulmlarni? Shu uchungina mustaqillik beryaptimi? Bunday deb bo'lmaydi. Asosiy sabab birda Amerikada. Allohning tadbiri sunnatul mudofaa deyiladi bir odamlarni, bir odamlar bilan daf qilish sunnati. Bir nimada Misr tarixida aytdik, Libiya tarixida, Tunis tarixida aytdik. Britaniya, italyan, fransuzlarni bu davlatlardagi bosqinchiligini
shu xalq harakati, islomiy harakatlar orqali Amerika chiqarib yuborayotgandi. Bu harakatlar hammasi Amerikadan kuch olardi. Shuning uchun fransuzlar shundan qo'rqib bu davlatlarga yoki italyanlar ham, inglizlar ham mustaqilligini berardi. Bilardiki, uning ortida bu harakatlarning ortida faqat musulmonlar turgani yo'q. Amerika ham bor. Shuning uchun ham aytmoqchimizki, bunaqangi ana shunaqangi siyosiy paytlarda, siyosiy o'yinlarda bitta davlatdan foydalanish hech qanday zarari yo'q. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarining siyratlarida aytdikmi? Faqat oxirida o'sha davlatga qul bo'lib qolmasa bo'ldi, keyin u bilan kurashish kerak bo'ladi. Juda iloji yo'q masalan, biz tomondagi davlatlarni hozir qarang. Rossiyani nufuzidan ozod qilmoqchimisiz? Ikkita yo'l bor oldingizda. Yo mana Afg'onistonga o'xshab 50 yil urushsiz kerak. Tip-tekis bo'lib ketgan jamma yo'q. Va oxirida ham baribir bir narsaga erish qiyin. Hech kim bilan men murosa qilmayman deb demoqchiman. Ikkinchi yo'l bor, to'g'riroq yo'l. Mayli urushing, jihod qiling kofirga qarshi va siyosiy harakat qiling va boshqa kofir bilan ittifoq tuzgan holda. Ha, keyin unga qul bo'lib qolamiz ko'rsa, keyin unga qul bo'lish, qul bo'lmaslik uchun jang qilasiz. Avvaldan qilsak bo'lmaymiz, yo'q, avvaldan qila olmaysiz hammasiga jang. Bu to'g'ri yo'l shunaqa bo'ladi, siyosiy jihatdan ham, diniy jihatdan ham. Bitta kofir bilan ittifoq tuzib boshqa kofirda shu yerda biz nufuzini quritmoqchimiz deb jang qilinadi. Aks holda hamma kofirlar bosh sizga birlashib, birontasi bilan siz ittifoq tuzmasangiz, hech narsa qila olmaysiz yerda. Maqsad faqat oxirida ayon bo'ladi keyin. Nima bo'lyapti endi oxirida? Keyin yangi kofirga hali qora eshikdan tushib, oq eshikka o'tirib qo'ydikmi endi? Yo'q, o'tirmaymiz endi deyish kerak. Endi kurashish kerak bo'ladi. O'shaning uchun o'sha asnosida xalq tarbiyalab olinadi. Harakat qilsa bo'ladi uni iblisa. Bu ish u yerda yuzini boshqarib turgan emas bu kofirlar hammasi sunanlardan foydalanib iplanadi. Misol uchun aytdik mana Libiyaning tarixida Qazzofi italyanlardan va boshqa o'sha Yevropa davlatlaridan qanday qutulib oldi? Libiyani mustaqil qilish uchun Amerikaning yordami bilan qutulib oldi. Keyin ulardan qutulgandan keyin Amerika bilan ham teskari bo'lib oldimi? To'g'ri, yakkalab qo'ydi Libiyani shu uchun. Lekin uning xatosi Qazzofini Amerika bilan ham boshqa Yevropa davlatlari bilan ham teskari bo'ldi-da, lekin islomiylarga imkoniyat bermadi. Islomiylarga ham teskari bo'ldi. Ana shu paytda agar islomiylarga, musulmonlarga teskari bo'lmaganda, Qur'oni bo'lmaganda, olimlarni qamamaganda, ehtimol bu ahvolga tushmasdi Qazzofiy. Kalamushdek urib o'ldirilmasdi. U bir jihatdan foydalanib, sunnani mudofaadan, boshqa jihatdan foydalanmadi ya'ni. Xullas aytmoqchimiz, mana bu yerda shunday bo'ldi, hozir Jazoirda ham Amerikaning asosan yordami bor, u Jamol Abdul Nosir orqali bo'lgan. Bu fransuzlarni Jazoirdan chiqib ketishligi sababi shunda ya'ni. Hozir mana qarang. Mustaqilligini 11 ta arab davlati tan oldi, islomiy davlatlar. Qaysi jur'at bilan, qaysi yurak bilan islomiy arab davlatlari mana Misr, Libiya shunga o'xshaganlar Jazoirni fransuzlardan mustaqilligini tan olyapti. Amerika yashil chiroq bergandan. Tan olaveringlar degan. Chunki Amerikaga fransuzlar chiqib ketish kerak. Agar Amerika yashil chiroq bermasa, bu arab davlatlari o'zidan bilib hech Jazoirni mustaqilligini tan olmaydi. Kofirlar tan olmayotgan paytda. Va xuddi shuningdek, endi Jazoirni bu fransuzlar bosqinda fransuzlarga muxolif kommunist davlatlar ham mustaqilligini tan oldi. Masalan, Xitoy. Xitoy kommunist davlat. U ham Yevropaga muxolif. Endi bu musulmonlarga xayrxohligidan tan olmayapti, Yevropaga muxolifligidan tan olyapti. Mana shu mana shu kofirlar hammasi bitta toifa emas. Ularni ba'zidan foydalanib, ba'ziga qarshi bo'lsa bo'lishligiga bitta bir misol. Xuddi shuningdek Vietnam tan oldi va Shimoliy Koreya tan oldi Jazoirning mustaqilligini. Bu ham mana kommunist davlat. Bu demak, Yevropani ziddigaligi uchun tan olyapti, haqni quvvatlagandan emas bu davlatlar. O'zlari kirmoqchida endi fransuzlarning o'rniga iqtisodni rivojlantirish uchun, mustamlaka uchun. Ammo qolgan kommunist davlatlar esa qolgan davlatlar tan olishini kutib, ular tan olmadi. Xullas 11 ta arab davlati, yana 3 ta kofir davlat tan oldi mustaqilligini. Bu vaqtinchalik mustaqillik bo'lyapti hozir 58-yilda Farhod Abbos boshchiligida. Keyin oradan 2 yil o'tib 60-yillarda, ya'ni 1900 General de Gaulle Fransiya kelishuvlariga tayyorligini e'lon qildi. Ya'ni haqiqiy mustaqillik, yuqorida vaqtincha degandek. Kelishuvlar natijasida 1962-yilda saylov o'tkazishga qaror qilindi Jazoirda. Haqiqiy saylov, ya'ni xalqdan so'raladi, qaysini tanlaydi? Jazoir mustaqil davlat bo'lishini mi yoki Fransiyaga tobi davlat bo'lishini? Tabiiyki, odamlar tobi davlat bo'lishini istamaydi. Mustaqillik tanlaydi. Shuning uchun ham 97% va 30%
ya'ni 97,5% ga yaqin ovoz bilan mustaqillikni tanlanish qaror qabul qilindi. Demak, bor yo'g'i 3%, 3%ga ham yetmaydigan darajada odamlar mustaqillikni istamadi. Ular kim? Ular ham masalan shu fransuzlardan yib qonni to'yib yurganlar bo'lgan ular. Fransiya fuqaroligini olib olgan. Endi Fransiya chiqib ketsa hech kimmas bo'lib qoladi ular. O'shanda manfaati borlar xullas bular yani. Shunday qilib 1962-yilda 5-iyunda Jazoirda mustaqillik e'lon qilindi. Bu demak fransuzlar 1830-yilda bosib kirgan bo'lsa Jazoirga 1962-yilda chiqib ketishdi. 130 yildan keyin. 130 yil ichida Jazoirda ham dini ham dunyoviy jihatdan barbod qilib ketdi fransuzlar. Haligi Bilqis qissasida aytdik-ku, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha va ja'alu a'izzata ahliha azilla degan. Bir shaharga kirsa hamma yoqni yakson qiladi, azizlarni xor qiladi. Ana shunday bo'ldi 130 yil ichida. Din yo'qoldi, dunyo ham barbod bo'lib xarob holga kelgan. Xuddiki men hozir Afg'onistonni qarang. Undan avval Rusiya, endi keyin Amerika kirib bosib, undan avval Britaniya hammasidan avval. 100 yildan beri bechoralar bosqin tagida hamma yoq xarob bo'lib ketgan. Endi mustaqil bo'lib ham o'ziga o'zi oyoqqa tura olmayapti hali ham. Mana shunaqa qilib ketishganda Jazoirda ham. Keyin ittifoq bandlarini keltirildi, bizga muhim emas. Ya'ni fransuzlar bilan Jazoirliklarda o'rtasidagi ittifoq bandlari. Endi xullas mana bu yerda muhimi Jazoirdagi haligi Fransiya fuqaroligini olgan kishilar bor-ku, ko'proq oylik olaman, yaxshiroq ishlarga joylashaman deb. Ana shu Ifyan ittifoqini, ya'ni Jazoir mustaqillik ittifoqini rad qilib e'tiroz bildirib chiqdi ular. Chunki ular endi hech kim emas bo'lib qolyapti-da Fransiya fuqaroligini olganlar. Ular o'zlaricha shu paytgacha katakon bo'lib Jazoir xalqini ishlatib yurgandi. Men Fransiya fuqarosiman deb. Endi ular hozir tengma-teng yoki ba'zan past darajada bo'lib qoladi. Fransuzlarni fuqarosi deb odamlar ularni kamsitadi. Ularga bu yoqmasdi. Fransiya hukumatiga ular norozilik bildirdi Jazoirga mustaqillik berishligidan. Lekin endi Fransiyaning Jazoir bilan ittifoqi bor. Bularni bu e'tirozlarga hukumat, fransuzlar hukumati parvo qilmadi va ular keyin o'zlari chiqib keta boshladi Fransiyaga Jazoirdan. 1 million fransuz fuqarosi chiqib ketdi. Mana shuncha odam qarang. Bu yerda haqiqiy fransuzlar ham bor, jazoirliklar Fransiya fuqaroligini olganlar ham bor. Hammasi ketdi Fransiyaga. Hozir ham Fransiyaga qarasangiz borib aksarini ko'rasiz, ana shu arablarga o'xshaydi. Qoralari bor ichida, arab ko'rinishdagilari, afrikan davlatlariga o'xshayotganlari ko'p, arab afrikanlarga. Qayerdan kelib qolgan mana shular mana. Endi bular o'zicha o'ylagan katta bir dunyoviy ne'matlarga erishamiz, Fransiyaga borib, yaxshi-yaxshi ishlarda ishlab, yaxshi joylarda yashaymiz deb o'ylashgan. Lekin mana keyingi avlodini ko'ryapsiz, bularda hammasini arabini yo ajamini avlodi hammasi o'sha kofirlarda hozirgi mana shunaqangi bachabozlari, shunaqa toifalarga qo'shilib ketgan. Shuning uchun o'z fuqarolik bergandi ular bu Afrika davlatlariga, ya'ni. Keyin haligi Farhod boshchiligida tuzilgan vaqtinchalik hukumat iste'fo berdi, chunki vaqtincha edi u. 58-yilda kelganda u. 62-yilda yangitadan vazirlik tashkil qilindi va Farhod Abbos endi haqiqiy prezident etib saylandi. Avvalgi vaqtincha prezident edi. Endi haqiqiy prezident etib saylandi. Va konstitutsiya qo'yildi. Keyin konstitutsiya tuzilgandan keyin qaytadan saylov o'tkazilib, ikkinchi prezidenti keladi Jazoirdan bu Ahmad ibn Bullah degan. Uning ismi Fransiyaga qarshi Jazoir qo'zg'olonlarida xalqqa tanildi. Chunki u Qohirada turib qo'zg'olonlarni boshqarardi. Mana e'tibor bering. Xo'p, nimaga Qohirada? Chunki Jamol Abdul Nosir qo'llab-quvvatlagan Fransiyaga qarshi bu qo'zg'olonlarni Jazoirdagi. Ahmad ibn Bullah o'sha yerda. Xo'p, Jamol Abdul Nosirni kim orqasida turibdi? Amerika. Ha, mana shundan aytyapmiz. Jazoirda qo'zg'olon chiqargan. Aslida Allohning irodasi bilan hammasi ya'ni. Va xalqning noroziligi bilan. Lekin shuni endi qo'llab-quvvatlab Fransiyadek davlat yurdi tashlab chiqib ketishiga majbur qilgan kuch Fransiyani Amerika. Shuning uchun Qohiradan turib boshqarilyapti u. Endi bu ham Jamol Abdul Nosirga o'xshab, o'zini o'sha Amerikaga tobeligini berkitish uchun kommunistlik, sotsialistik fikrlarini e'lon qildi. Rusiyaga tobe qilib ko'rsatyapti o'zini. Aslida Amerikaga tobe. Va kommunizm qonunlari chiqarildi va davlat xos mulklarni egallab oldi. Endi sotsializm shunaqa bo'ladi-ku. Xususiy mulkchilikka qarshi bo'ladi unaqangi siyosat. Endi o'sha orada Jazoir bilan Mag'rib o'rtasida ham kelishmovchilik chiqa boshladi. Ikkita davlat musulmon aslida, Jazoir va Mag'rib. Nimada ular kelishyapti? Davlat chegaralarida.
kofirlar nima uchun davlatlarni mana shunday chegara chegaralarga bo'lib tashlaydi, ana shunda buni tasdig'ini ko'rasiz, sababini tushunasiz. O'sha davlatlar bir biri bilan ovora bo'lib turishligi uchun, hammasi birlashib ketmasligi uchun. Jazoir bilan Mag'rib, Marokko, ya'ni bitta xalq, bitta lug'at bu aslida. Lekin Mag'ribda ham tarixini o'tamiz, u yerda ham Yevropa davlatlarini nufuzi bo'lgan. U yerdan ham sekin Amerika o'sha Yevropa davlatlarini siqib chiqarmoqchi, chunki Jazoirdan sekin u yoqqa qaratib ko'chiryapti endi janjalni. E'tibor bering, Misr, Misrdan Libiyaga ko'chdi Amerikaning bunaqangi janjal siyosati. Libiyadan italyanlarni chiqarib yubordi, Misrdan inglizlarni. Keyin Libiyadan Tunisga ko'chdi. Tunisdan fransuzlar chiqarib yubordi. Tunisdan Jazoirga ko'chdi mana. Jazoirdan ham fransuzlar chiqarib, endi Marokkoga ko'chyapti. Sekin ana shunda Yevropa davlatlari nufuzini qisqartirib kelgan Amerika qo'zg'olonlar orqali. 1963-yilda bo'ldi bu qo'zg'olonlar, lekin tinchlik kelishuvlari bilan tinchitib tashlandi. Ammo baribir Jazoir xalqini yangi hokimlardan, mustaqillikdan keyin kelgan mana prezident Ahmad ibn Bulladan hafsalasi pir bo'ldi. Chunki ular o'ylashgandiki, biz endi arab davlatlari birlashish va musulmon davlat tashkil qilish uchun Fransiyaga kurashdik deb o'ylashgandi xalqlar. Qarashsa, eski hammom eski toz, yana avvalgidek millatchilik urushlari davom etyapti. Lug'a arabiya maktab madrasalariga to'liq qaytmadi. Islom qonunlaridan konstitutsiya tuzilmayapti, qonun chiqarilmayapti. Odamlar o'yladiki, demak, bu mustaqillik emas hali. Fransiya qonunlari davom etavergan baribir. Ya'ni o'sha Fransiya qonunidan maqsad demokratik qonunlar. U bir xil Amerikaniki ham, Fransiyaniki ham, hammasi shu demokratiyaga asoslanadi. Saylov shunaqa narsalar ham. Odamlar tushundiki, bu nom o'zgardi xolos. Haqiqat o'sha avvalgidek. Islohotlar varaqlarda edi quruq. Mana lug'a arabiyani qaytaramiz, fransuz lug'atini o'rniga Jazoirda degan gaplar ham juda sekinlik bilan amalga oshardi. Bitta, ikkita madrasalar, maktablardan. Shar'iy mahkamalar tuzilmadi, va'da bergandi prezidentlar mustaqillik paytida. Xalqni haligi obro'si bilan prezident bo'lganlar shuni va'da bergan shar'iy mahkamalarga, lekin tutilmadi. Fasod o'zgarmadi davlatni yong'ichlar. Birodarchilik o'rtasida ixtilof tugamayapti. Mag'rib va Jazoir muammosi urush darajasiga bordi. Uning ustiga endi bu ham yetmagandek, kommunizm qonunlari kofirlardan eng islomga qattiq toifalaridan bular. Shular tatbiq qilinyapti Jazoirda. Va keyin fransuzlar baribir Jazoirni ichki ishlariga aralashaverardi. Endi mana bu siyosatlar hammasi shu Misrdan turib Jamol Abdul Nosir orqali boshqarilardi. U Ahmad Bulla bilan chunki aloqasi yaxshi edi. Bu degani ikki davlat siyosati bir xil, ya'ni o'zini Rossiyaga moyil qilib ko'rsatib, xalqda kommunizmni tatbiq qilamiz deb. Lekin aslida Amerikani foydasiga ishlaydi ikkalasi ham. Endi ana shu Ahmad Bulladan odamlar norozi bo'lavergandan keyin bu qahramonlik yarimi qoldi-ku, endi uni chetlatish kerak. Shuning uchun ham polkovnik Havari Pumdin degani, bu ham o'sha Jamol Abdul Nosirni ittifoqdoshlaridan bo'lgan. Bu degani amerikan odam bu ham xullas. Armiyadagi polkovniklardan. Shu inqilob qildi yuqoridagi birinchi prezident Ahmad Bullaga 1965-yilda. Uni olib tashlashdi, u qochib ketgan u. Avvalda qamoqqa olindi, davlat molini yeyish bilan. Keyinchalik lekin qochib ketgan. Qamoqdan chiqib yoki qo'yib yuborishgan o'zlari deilgan, nima bo'lganda ham o'zlarini odamida unchalik qattiq hukm berishmayapti bunga. Hal muhim prezidentligidan uni olindi. Noqonuniy davlat pullarini o'marganlikda ayblandi. Va o'sha polkovnik Havari Bumdin degani ikkinchi prezident saylandi Jazoirni. U Havari Bumdin laqabi uni. Asl ismi Muhammad ibn Ibrohim bo'lgan. Shu Muhammad ibn Ibrohim degan qarang, qanaqangi go'zal ismini. Shuni ham o'zgartirib, qanaqangi isloh, bilmayman fransuzcha lug'atmi bu, inglizchami, Havari Bumdin degan. Shunga o'zgartirib olganidan ham bu odamlarda qanaqangi darajada bir qon qoniga shu kofirlarni mustamlakasi singib ketganini tushunasiz. O'zicha o'zlarini arabiy, islomiy ismlaridan ham bir or qilishgan. O'zlariga shunaqa inglizcha, fransuzcha, italyancha ismlarni, laqablarni qo'yib olishyapti ya'ni. Bu ham kommunizm aqidasini olib keldi yoki o'sha sotsialistik aqidani. Aytdiki, o'zi Amerikan siyosati shu. Bir joyda o'zini odamini qo'yadi-da, lekin dushmanini nomi bilan boshqaradi yuradi. Misrda ham shuni aytdik. Boshqa davlatlarda ham, Jazoirda ham shunaqa bo'lyapti. O'zini odamini olib kelyapti-da Amerika, lekin Rossiyaning odami tarzida uni qo'yib qo'ydi. Chunki badnom bo'lgan ruslar bo'ladi.
o'zini odami qo'yib qo'ydi degan nom ularga ketadi, boshqaruv amerikani qildi. Bu o'zi to'g'ri siyosat, shu o'yin siyosati ana shunaqa bo'ladi. Ya'ni bir joyda sizni nomingiz aytilishi shart emas, muhim ish bo'lish kerak. Ko'p odamlar ana shu musulmonlar shunda yo riyodan yoki o'zi shunaqangi siyosatni bilmaslikdan ish bo'lmasa bo'lmasin, o'sha yerda meni nomim aytilsin deydi. Men qilganman bu ishni, meni foydam bu, ana shunaqa. Bu odamlar hech qanaqa ish qilolmaydi. Bu yo riyodan deyapmiz bu o'zini nomi chiqishini istaydi, yo siyosatni bilmaganda. To'g'ri, siyosat ana siz nomingiz yo'q bo'lsin, ish lekin davom etish kerak. Mana aytyapti. Siyosat nomiga Rossiyaning siyosati, sotsializm, kommunizm, lekin yo'nalish va u yerdan foyda ko'rayotgan esa Amerika. Endi ana shu yerda Amerikani siyosat, Amerikani qo'ldaligiga bitta dalil. Lug'a arabiyya davlatga rasmiy lug'at qaytishiga ijozat berilgan. Mana shu Havari Bumdin zamonida Jazoirga qaytishiga lug'a arabiyya imkoniyat beradi. Agar boshqaruv haqiqatdan ruslarning qo'lida bo'lganda bu yerda ijozat berilmasdi. Amerikan siyosatini doim aytyapmiz u. Lug'at, kiyim kechak, odamlar qanaqa kiyinishi, ibodatlar, u narsalarga qaramaydi Amerika. Hozir o'zida ham ko'rasiz uni. Musulmon yurtlarida hijob niqob kiyolmayotgan odam Amerikani o'zida ham hijob niqob kiyib yuraveradi. Lug'at arab tilida bo'ladimi, nima qiladi, unga ishi yo'q narsalar. Ularga siyosatni boshqarib turish muhim. Lekin mana ruslar kommunizm aqidasi degan. Ular quruq siyosatni egallab olish bilan kifoyalanmaydi. Mana ismlargacha o'zgartirib tashlaydi. Mamarayim qilib Muhammad Rahimlardi. Abdullohlarni Egamberdi qilib hech narsani qo'ymaydi ular. Jazoirda hozir qanday bo'lyapti qarang. Arab tili qaytishiga imkoniyat berilyapti. Demak, mana bu boshqaruv Amerikan qo'lida degani. Fransuzlarga yoki ruslarga o'xshab shu ismgacha, lug'atgacha aralashayotgani yo'q, ya'ni maydalash. O'zi vazirlikda 3ta arab tilini biladigan odam bo'lgan ekan, qarang, bittasi mana shu Havari Bumdin, ya'ni. Bu degani qolganlari shu arab tilini bilmaydigan odamlar. Arab diyorida lekin arab tilini bilmaydi. Amerika siyosati aytyaptiki, mana ana shu lug'at, madaniyat masalasiga unchalik e'tibor qilmaydi, ammo fransuzlar bo'lsa buni aksi edi, deyapti. O'sha imkon qadar lug'atni yo'q qilib madaniyatni ham o'zini madaniyatini kirgizishga harakat qiladi ular, fransuzlar va ruslar, ya'ni shunaqa hammasi. Qaysi yomonroq? Tabiiyki, ana shu yomonroq. Lug'atni ham, madaniyatni ham o'zgartirib yuborish. Buni misolini hozir mana inglizlar, Britaniya, Usmoniylarni xilofatini bekor qilgandan keyin Turkiyani misolida ko'rdik-ku. Lug'at, madaniyat umuman yo'qotib yuborildi. Azonni ham turkcha aytasan dedi. Qur'onni ham turkcha o'qiysan dedi. Shuni sarqitni qarang. Shuncha hukumatga hozir islomiylar kelib ham turk xalqiga singib ketganki, ko'cha kuyda do'konlarda arabcha nom ko'rib qolsa janjal qilyapti, yo'qotinglar buni. Bu yer Arabistonmi deyapti. Kulgisi keladi-da bu ahmoqlarni bu ahvolga qarab. Xo'p, bu yer Arabiston emas ekan, arabcha nomlar yo'q bo'lish kerak ekan. O'zing lug'atingchi, o'zing lug'ating, shu turkcha lug'ating. Qaysi harf bilan yozibsan? Turkiy harfing bormi o'zingni? Ingliz harflaridan olib yozibsan-ku. Ingliz ham Amerikami bir? Yoki Britaniyami bir? O'zing turkcha alifboyingni tutib chiq unda. Ha, alifboyim turkcha desa, hech ham turkcha emas. Inglizlar harflarni olib, ustiga nuqta-nuqtalar qo'yib olib, turkcha lug'atga aylantirib olishgan. Turkcha alifboga, ya'ni. O'ylab ko'rmaydi, ana shu ahmoqlar qaydan kelib chiqdi? Inglizlarni bosqinidan, ular shunaqa bir joyda bosib olsa, lug'at va madaniyatni shu darajada kurashadi unga, arab lug'atiga va islomiy madaniyatga. Bitta bir gumroh avlodni yetishtirib chiqaradi. Nima qilayotganini bilmaydi o'zlari ular. Men nafratlanyapti bunchalik arab tilidan bilmaydi. Ana shularni hammasini inglizlar yetishtirib chiqargan. O'zimizda mana ruslar shunaqa qilgan. Arabchani ko'rsa vahobiylikni ko'rdim deb o'ylaydi. Bir arabcha sihr kitobini topib olib, terroristik jinoiy kitob topdik deb chiqadi uydan. Muallim sonni ko'tarib chiqadi masalan, yoki bitta alifboni oldik, terroristik ma'lumot topdik deb. Qaydan chiqdi shular? Ruslarning mana shunaqangi xislatidan. Shuning uchun aytyapmiz, biz musulmonlarga aslida kofir hammasi bitta. Kofir. Lekin Alloh unaqa holatdan asrasin ham tanlash ixtiyoriga kelib qolishdan. Lekin aytyapmiz, masalan, shunday bo'lib qolsa, qaysi kofir bizga yengilroq? Mana shu siyosatdagi kofir bizga yengilroq, ya'ni lug'atimizga indamasa, madaniyatimizga indamasa, shu siyosat uniki bo'lib turgani bilan kifoyalansa, shu yaxshiroq bizga. Aslida hammasi yomon bo'lsa ham. Endi bu yaxshi deganimizda ham qanday aytdik? Avvallarim ko'p aytganmiz. Vaqtincha, hozirga yaxshi bu. Bunday bir harakat qilib olishimiz, o'zimizni o'nglab, odamlarni da'vat qilib olish shunaqa narsaga yaxshi. Lekin uzoq muddat davom etishga bu yomonroq bu. Chunki bunaqangi narsa uzoq muddat davom etsa, yetishib chiqayotgan avlod qalbida
o'sha bosib turgan kofirga nisbatan baroat yo'qolib ketadi. Ana shu jihatdan bu yomonroq bu. Ya'ni ular bizga dushman emas deb o'ylaydi yetib chiqayotgan avlod. Chunki nima qilyapti bizga mana? Hijobimizga indigani yo'q, lug'atimizga indigani yo'q. O'qityapmiz, o'qiyapmiz degan kofirga valosini berib yuborgan avlod yetib chiqadi. Demak, uzoq kelajakda egallash uchun Amerika ana shu uchun shunaqa siyosatdan foydalanadi. Ana urma-ur qamama-qamama siyosat bo'lsa, ruslarning siyosati uzoq kelajakda boy beradi ular. Yaqin muddat shu ozgina vaqt hammasini o'zingi qilib turadi xolos. Shuning uchun ham oqibat e'tiboridan musulmonlar oxiri shu zulmlardan bezor bo'lib yorilishi, shu qo'zg'olon qilishi e'tiboridan narga yaxshi musulmonlarga taqdir e'tiboridan-da, ya'ni. Ya'ni u tilgacha aralashadigan. Lekin vaqtinchalik jihatdan bu yaxshi. Bu endi siyosiy qaraganda oxir oqibat Alloh o'zi boshqaradi bu dunyoni. U kutmagan joydan Alloh o'zi insoniyatga mu'minlarga bir fahm, farosat, aql, iymon berib qo'yishi ham bor narsa. Qancha mana zillatda ostida yashagan ummatlar birdaniga o'zgarib ketadi o'z-o'zidan. Buni aytmoqchimizki, shuning uchun qaysi bo'lgan taqdirdan umid tutmaslik kerak. Keyin mana shu Havari Bomdin zamonida Jazoir bilan Mag'rib o'rtasida ixtilof yanada kattardi. Shu sahroda urush bo'lardi. Yer talashuvi. Jazoirliklar shunda bir tashkilot chiqardi, noqonuniy tashkilot. Polisario degan, Polisario deydi yoki bu tashkilot Mag'ribga hujum qilib, Mag'ribdan mustaqillik talab qiladigan bir toifalar. Bu ham Amerikaning ijozati bilan bo'lgan. Maqsad o'sha Mag'ribda, ya'ni Marokkodagi Yevropa davlatlaridan o'rnini egallash Amerika. Yaqin-yaqingacha ham bu tashkilot faoliyat olib borib kelyapti. O'sha Jazoir bilan Mag'ribni o'rtasida mustaqillik talab qiladigan bir qabilalar bular, ya'ni shunaqangi bezorilar, toifalar. Keyin to'satdan ana shu Havari Bomdin vafot etadi. Muhammad ibn Ibrohim ya'ni. Keyin 3-chi prezident keldi Jazoirga. Shozili ibn Jadid degan. 1398-yilda keldi bu. Ya'ni milodiy 1978-yillarda. Avvalda eski prezident ana Muhammad Ibrohim vafot etganini berkitdi askarlar. Xalq ichida har xil qo'zg'olonlar fursatdan foydalanuvchilar chiqmasligi uchun-da. Keyin oxiri ana shu Shozili ibn Jadidni prezidentligiga rozi bo'lib qaror qilishgandan keyin eski prezident Muhammad Ibrohimni o'lganini e'lon qilishdi. Bu 2-3 prezident Shozili ibn Jadid fikri tor odam bo'lsa-da, lekin odatiy hollarda bir to'g'ri fikrlar, qarorlar qabul qilardi. Endi xalq bosim oshib borayotganini sezardi. Mustaqillikni kutishgan odamlar o'ylagan narsalari amalga oshmayapti, ya'ni avvalgidek ular istagandek islomiylik, yangicha bir hayot, islomiy davlat, islomiy qonunlar ro'yobga chiqmayapti. Xususan iqtisodiy jihatdan ham Jazoir hali ham oyoqqa tura olmagan. Keyin o'sha eski qo'zg'olonni qo'zg'agan odamlar bu vaqtlarda qarib qolgan, hali Fransiyadan mustaqil qilib Jazoirda qo'zg'olon qilganlar. O'shalar yoshlarga ko'pincha qo'zg'olondan maqsadlarini, undan umidlarini aytib yoshlarni yana ham gijgijlardi ular. Davlatdan yaxshiroq hayot talab qilishga. Keyin ishtirokilik, ya'ni o'sha mana sotsializm, kommunizm kelganligidan odamlar noroziligini bildirardi. Lekin siyosat ularni bosishda davom etdi. Va odamlarni chalg'itish uchun hukumat tinimsiz vazirlarni almashtirardi, odamlarni rozi qilamiz deb. Bu ham mana o'zimizni siyosatlarda ko'p ko'rasiz. Tezligi chiqib olishib, bitta hokimni turg'izib qo'yib, tur, nima unday qilding, nima unday qilding deb bo'shatib yuboradi hokimni, bitta vazirni yoki bitta qozini, prokurorni va hokazo. Ana bu odamlarni davlatdan chalg'itib, bitta shaxsga to'nkavorish, davlat butun o'zi davlat qilayotgan ishdi. Ular qurbonlikka chiqarilgan qo'ylar ular, hokimchilar yig'ilishlarda so'kib-so'kib paydo bo'rilayotgan. Vaqtincha odamlarni ushlab turadi bu siyosat. Xalqni, ya'ni davlatga nisbatan noroziligi bitta odamga to'kilib ketadi. Ha, ana shu kasobat qilgan ekanda o'zi davlat yaxshi ekan degan xulosa paydo bo'ladi. Jazoir hukumati ham shunday qilyapti. Vazirlar tinimsiz almashtirardi, hokimlarni xalqni noroziligini yutib olish uchun ya'ni. Ammo bu gap uzoq foyda bermadi, bu vaqtincha siyosat bu. Xalq nafrati oshib boraverdi, chunki odamlar ham bu siyosatni sekin-sekin tushunib qoladi. Keyin mana kapitalizm, kommunizm, sotsializm iqtisod yana orqaga ketishiga sabab bo'ldi, shunaqa bo'ladi bu siyosat. Ishlab chiqarish kamayib ketadi chunki odamlarda mustaqil bo'yishga imkoniyat yo'q bo'lganda odamlar ishlagisi kelmaydi. Ishlagan ham, ishlamagan ham bir xil bo'lib qoladi ya'ni. Davlatning iqtisodi orqaga ketdi shundan. Keyin narx-navolar ko'tarilganda oxiri odamlar shundan yorilib namoyishga chiqishdi. Bu ham aytamiz, daraxtni
oxirgi yiq deydigan zarba bo'ldi bu narxnovani ko'tarilgani. O'zi odamlar bo'g'zigacha tiqilib o'tirgandi, ya'ni pichoq suyakka borib taqilgan va odamlar ozodlik istab chiqishdi. 1988-yilda Jazoirda ikkinchi qo'zg'olon boshlandi bu. Endi kimga qarshi bu? Davlat, Jazoir hukumatiga qarshi. Endi hukumat shunda ozgina xalqqa boshini egishga majbur bo'ldi, odamlarga erkinligini berdi. Ya'ni partiyalar tashkil qilish, iqtisodni yaxshilashlik va'dalarini beryapti va hokazo. Yevropa bu muzohoratlar, ya'ni namoyishlarni kuzatib turardi. Xususan Fransiya bundan qattiq xavotir dedi, chunki garchi chiqib ketgan bo'lsa-da, baribir umidi qolib ketgan fransuzlar bu yerda. Chunki 130 yillik bosqindan keyin shu davlatda shuncha manfaatlari bor Fransiyani yurtida tashab chiqib ketish oson emas ularga. Keyin bu qo'zg'olonlarni asosan islomiylar uyushtirardi. Fransiya shundan xavotirlanayotgandi. Ixvonlar bo'lgan yerda, mana Misrda inglizlarga qarshi Amerika qanday ixvonlar islomiylarga yordam berdi namoyishlar qilishligiga, armiyaga kirishiga, zobitlar bilan ittifoq tuzishiga. Bu yerda ham xuddi shunday qilyapti Amerika. Islomiylarga imkoniyat bergan fransuz boshqalarga qarshi. Fransuzlar armiyadan keyin islomiylarni qoloqlik, ta'assub, terroristlikda ayblay boshladi. Yangicha anishda islomga nisbatan nafrat bilan aytiladigan ismlar paydo bo'ldi. Terroristlik degan nomlar. Endi bu Yevropaga nisbatan ma'lum islomlar terrorist deb nomlanishligi. Ammo Jazoir hukumatida ham birinchi marta ana shunaqangi islomiylarni terroristlik deyish ana shu Jazoirda Fransiyadan ta'sirlanib paydo bo'ldi bunaqangi fikr. Hukumatda ya'ni islomiylarni terrorist deya boshlandi. Xususan ilmoniylar, ya'ni sekulyarlar tomonidan yoki o'sha kapitalizm boshliqlari tomonidan yoki kommunizm boshliqlari tomonidan. Millatchilar hammasi, ya'ni bular hammasi kofir toifalar. Kim bularni quvvatlasa ham kofir deyaptilar. Yoki kofirga yordamchi bo'ladi eng kamida. Endi ana shunda go'yoki islomiy hukumatga xalq qarshi degan bir tushunchani dunyoga ko'rsatish uchun fransuzlar ochiq sochiq ayollarni namoyishga chiqishga chaqirdi. Ular go'yoki biz islomni xohlamaymiz, hijob urashni xohlamaymiz deb yarim yalang'och bo'lib namoyishga chiqishdi. Endi qarang, ko'chani erkinligi ularga berib qo'yilgan bo'lsa-da, ya'ni namoyish qilish huquqi mana Fransiya tomonidan. Shundoq ham o'zi ko'chaga chiqib yurishlari oddiy holat, yalang'och holda ular yarim yalang'och bo'lib. Lekin xalq baribir aksar musulmon ekanda qadriyatlarini saqlab qo'ygan. Fransiya chaqirsa ham Jazoir xalqidan 100 tadan oshiq odam, 100 dan oshiq ayol namoyishga chiqmadi baribir. Mana bu dalilki 130 yilda ichida fransuzlar xalqni islomiyligini baribir yo'qota olmadi. 130 yil bosib turib ham. Namoyishga chaqiryapti, islomiylarga qarshi bor yo'qsi ayol chiqyapti. Ya'ni yalang'ochlik targ'ibotchilar. Endi buni muqobilda islomiy partiyalar, islomiy harakatlar xalq aslida islomni xohlashligini ko'rsatib qo'yishni istashdi. Shuning uchun niqob kiygan, hijob kiygan ayollarni namoyishga chiqishga chaqirdi. Mana bu ham to'g'ri siyosat. Yo namoyish yo'q biz islomda, bu bilan ishlasa bo'lmaydi deb olinmaydi. Odam imkoniyat bormi? Kofirlarga, boshqa dunyoga umuman hech bir to'rtta islomiy odamgina bu yerda islomni xohlamayapti. Xalq o'zi xohlayapti uni degan narsani ko'rsatib qo'yish uchun shunday qilib namoyishlarga chiqishlik kerak. Mana hozir Afg'onistonda tinmay toliblarni kofirlar ma'lumot qiladi, ayollarning huquqini poymol qilyapti, hijobni majburlayapti, jurnalistgacha hijob kiyib qo'ydi deb. Keyin 4-5 ta shunaqa yalang'ochlarni namoyish qildiryapti ham kofirlar. Ana shunda chiqarish kerak uni muqobilda butun xalq ayollarini. Kim hijobni istasa namoyishga chiqsin deyish kerak. Hukumat uni hukumatga qarshi deyilmayapmiz. Hukumat shuni qilish kerak. Toki odamlar ko'rsin dunyoda hech mana 4-5 ta yalang'ochlar davlatni bu yerda ifoda qilmaydi, butun xalqni ifoda qilmaydi ular. Yollangan odam ular. Mana xalq deyish kerak. Ana shunday bo'ldi ham. Jazoirda 1 millionga yaqin hijoblik, niqoblik ayollar namoyishga chiqdi. Mana qarang, xalqni musulmonligini. Fransiya chaqirganda 100 tadan oshiq yalang'och chiqmadi. Xalq islomiylar chaqirganda 1 millionga yaqin ayol chiqyapti namoyishga. Ana shunda mana sekulyarlar, demokratlar, Fransiyaga tobi hukumatlari, Fransiya o'zi ham 130 yillik mustamlakasi bir tenga qimmat bo'lganligini tushunib yetdi mana. Haliga Allohning so'zini tasdiqini chiqadi mana shunda yuriduna an yutfi'u nurallohi bi afwahihim. Og'zi bilan Alloh nurini o'chiraman deydi, lekin Alloh walau karihal kafirun walau karihal mushrikun. Kofir yomon ko'rsa ham, mushrik yomon ko'rsa ham dinini tamomiy qilaveradi. Yo'qotvordim islomni deb o'ylaydi, hech narsa bo'lmagandek chiqib kelaveradi bu yoqdan. O'zimizda ham ko'rdik-ku mana. Avval
100 yil sovet bosqinida. Undan keyin 30 yil o'sha sovetlarni qo'ygan xoini tog'ut zamonida. Odamlar qancha islomdan qo'rqitildi. Lekin ozroq berilgandi, odamlarni ko'ring mana. Hamma hijobga kirib ketdi. Artistlar ham hijobga kirib ketyapti. Hamma namoz o'qiyapti. Ana shunaqa islom, buni yo'qotib bo'lmaydi, bu nodon kofirlar buni tushunmaydi. Ana shunda ko'rindiki, Jazoirda demak, asos yo'nalish nima ekan? Islomiy yo'nalish ekan. Hech kim Fransiya demokratiyasini unaqa qonunlarini istamaydi. Agar ana shu paytda ular aytgan ovozga qo'yilsa, islomiy hukumat tashkil qilinishi kerak Jazoirda. Lekin ular bunga chidamaydi mana shunda. O'zlari uslubiga, ya'ni mana ko'pchilikda ovozi degan gaplarga o'zlari chidamaydi. Ana shunda Abbos Madaniy degan kishi boshchiligida islomiy qutqaruv jabhasi tashkil qilindi. Ali Bilhoj degan kishilar boshchiligida va Jamiyatul Irshod va Isloh degan Ikhvon al-Musliminlar tomonidan boshqariladigan partiyalar bular Mahfuz Nahnoh degan kishi boshchiligida tashkil qilindi. Va Jazoir ulamolari Shayx Muhammad Said boshchiligida birlashdilar. Ular islom shariatini tatbiq qilishga chaqirardi hukumatni. Keyin saylov bo'lib o'tadi 1990-yilda va saylovda qarang mana. Shu islomiy qutqaruv jabhasi 55% ovoz qozonadi. Bu degani xalqni 55% hali bu endi ovozda ishtirok etganlari 55% islomiy hukumat xohlayapti degani. Ovozda ishtirok etmagani qancha hali? Yoki qo'rqib bormaganlari qancha bo'ladi? Ertaga hukumat o'zgarib ketsa kim boshimiz baloga qoladi deb. Aksar aytdik, xalq o'z islomni xohlagandan dalil. Keyin 1990-yil avgust oyida minglab siyosiy va islomiy mahbuslarni ozod qilindi. Chunki endi islomga moyil bo'lyapti hukumat sekin. Va avvaliga prezident Ahmad ibn Bala qochib ketgandi-yu, o'shanga ham surgundan qaytishligiga ijozat berildi. Keyin islomiy qutqaruv jabhasi islom qonunlarini tatbiq qilinmayotgani uchun ish tashlashligini e'lon qildi va muzokaralar tashkil qilamiz. Ya'ni ular 55% ovoz qozondi hozir qarang. Demak, davlat ularni aytgani bilan bo'lish kerak endi. Yo'q, aytganini qilmayapti baribir hukumat. Baribir ham o'sha hukumatda hali fransuzlar roli borligidan yoki amerikani boshqa davlatlar roli borligidan dalilda bu. Islomiylar ovoz bilan g'olib kelsa ham ularni aytgani qilmayapti. Keyin o'sha rais Shozli ibn Jadid prezidentni iste'fo berishini talab qilib muzokaralar chiqdi. Saylovlar haqqoniy bo'lish uchun prezident ketsin dedi odamlar. Keyin islomiylar bilan xavfsizlik o'rtasida to'qnashuvlar boshlandi. Mana demokratiyaga chidamaydi bu davlatlar. Demokratiya bilan ham aslida aksar odamlar musulmonlar davlatlarda islomiy qonunni xohlashligini isbotlab qo'ysa bo'ladi, lekin ular chidamaydi bunga davlatlar. Birdan xavfsizlik ichiga soldi. Va favqulodda holat e'lon qilib yuborildi davlatda. Bu nima degani? Qonun-qonunga qarab o'tirilmaydi deganida, haliga konstitutsiyani ham aytib qo'yibdi degan gaplar bekor bo'ladi endi. Istagan odamni davlat xavfsizlik olib borib qamaydi, o'ldiradi, yo'q qiladi. Keyin 1991-yilda oxirlarida yana islomiylar bilan xavfsizlik kuchlari o'rtasida to'qnashuv bo'ldi va xavfsizlik kuchlari armiya 700 ta islomiy jabhani a'zolarini qamoqqa oldi. Bu hozir haqiqiy saylovlar bilan yutib chiqqan partiya, islomiy partiya. Shular qamoqqa olyapti 700 ta a'zosini. Va ularni boshqaruv markazini ham bosib oldi xavfsizlik kuchlari. Qamoqqa olinganlarning ichida shu islomiy jabha raisi Abbos Madaniyni ham qamoqqa olishdi. Uning yordamchisi Ali Bilhoqni ham. Abbos Madaniy jihod e'lon qilib yuborishlik bilan tahdid soldi hukumatga. Agar favqulodda holatni bekor qilmasanglar degan. Endi ana shu gapidan ushlab olib hukumat uni davlatga qarshi qurollik harakat olib borayotgan terroristlikda aybladi. Yaxshilik bilan talab qilsa qildimi qarang. Unga ham ko'nishmaydi, bunga ham ko'nishmaydi. O'zlari aytgan demokratik uslubda g'olib ham kelyapti, unga ham chidamaydi. Ammo sen jihodiy uslubda qilamiz, bunga ham chidamaydi. Terrorist deyapti. Shu tushuntirish kerak odamlarga. Ey, sen jihod qilma, biz hozir mana tinchlikni o'zimiz erishyapmiz deydi-ku. Qo'ymaydi seni erishganing bilan baribir. U jihod qilgan odamgina terrorist emas ularda. Islomga harakat qilgan demokratik uslubda bo'lsa ham terrorist. Ularning nazarida. Keyin mana xalqni noroziliklari sababdan favqulodda holat bekor qilindi 91-yilda, oxirlarida va saylov qonuni shunga o'zgartirishlar kiritilindi. Endi o'shanga ko'ra hali parlamentda o'rinlar 290 tadan 430 taga o'zgartirildi parlament o'rinlari. 430 ta a'zo ya'ni. O'shanda qarang, 430 ta a'zodan endi nechta partiya ishtirok etadi ularda? Islomiy qutqaruv jabhasi 188 ta o'rinni egalladi. Kommunistlar 25 ta o'rinni, Vatan ozodlik jabhasi
15 ta o'rinni, o'qigan mustaqillar 3 ta, shunga o'xshagan o'rinni 231 ta o'rindan deyapti ekan. 430 ga ko'chirilishdan avval deyapti ekan, ya'ni 230 ta yoki 290 ta o'rindan, xullas, yarmidan ko'pini mana yana islomiylar egallayapti. Xo'p, jihod terroristlik ekan. Lekin mana o'rinlarda ham ko'pini parlamentda islomiylar egallayapti-ku. Bunga bular ham baribir ham bunga ham chidashmadi. Keyin saylovlar noto'g'ri, noqonuniy bo'ldi. Bosim bilan bo'ldi. Jabha islomiya odamlarni majburlab ovoz qo'ydi o'ziga. Yolg'on ovozlar deb shu jihatdan ayblashdi endi. Ovozlar soxta bo'lgan. Xuddiki o'zlari saylov o'tkazsa ovozlar haqiqiy bo'ladi degandek. O'zlari ham kofirlar saylovlarini bilamiz, qanaqangi soxta bo'ladi. Ha, islomiylar 55% ovoz bilan 188 ta o'rin bilan g'alaba qilyapti. Buni bir insof mana bu qarang. Kofirlar saylovlarda ishlamiz, 99% bilan yutib chiqdi. 99 butun yana 99 ham deb qo'yadi omni. Mana shuni aytadi-da o'yin qilingan deb asl. Keyin oxiri xalqni bosimi va armiyani ham o'zi joniga tegan mana bu Shavzili ibn Jadid degan prezident o'sha xalqni bosimi bilan va armiyani bosimi bilan iste'fo berdi. Keyin islomiy jabha yana shariat qonunlari qaytishligini talab qildi, ammo xavfsizlik kuchlari ularga yana bosim o'tkazdi 1992 yillarda va yana bir yil favqulodda holat e'lon qilindi va sahroda qamoqxonalar qurildi islomiylarni olib borib qamashlik uchun. Keyin hukumat islomiy jabha partiyasini mutlaq parchalab yuborganligini e'lon qildi 1992 yilda. Keyin yuqoridagi Muhammad Shozilini o'rniga Shozili ibn Jadid, ya'ni yangi prezidentni olib kelishdi, muvaqqat prezident bu ham vaqtinchalik, Muhammad Buziyaf degani. U inson huquqlari degan narsalarga xayrixoh prezident edi. Shuning uchun islomiylarga ham, boshqa muxolifatchilarga ham inson huquqlari degan da'vo bilan erkinlik bera boshladi yana bu. Shuning uchun shuni olib keldi o'zi islomiylar va o'sha yuqoridagi Shozilini olib tashlaganlar. Ammo bu odam ham kofirlarga yoqmadi. Shuning uchun 1992 yilda uni o'ldirib ketishadi. Zulhijja oyining 29-sida. Ko'pga bormadi, qarang. Keyin uniga yangi prezident Ali Kofi keldi. Va 1992 yilning oxirlarida Islomiy jabha tashkilotining raisi Abbos Madaniga 12 yil qamoq jazosi berildi va uning yordamchisi Ali Bilhoqqa ham. Xalq keyin yana qo'zg'aldi. Bu qonunni zulm deb odamlar norozilik bildirishdi. Va qo'zg'olon Jazoir poytaxti va boshqa shaharlariga ham o'tib ketdi. Keyin Ali Bilhoqda ham Ali Kofi, ya'ni yangi prezident. Uni ham olib tashlandi, o'rniga Amin Zurval degan prezident olib kelindi. 3 yilga prezident qilib saylandi uni Oliy Majlis tomonidan 1994 yilda. Keyin u odam o'zining yaqinlarini prezidentlikka o'tirgandan keyin atrofga, davlatga yaqinlarini olib kela boshladi. Bu ham odamlar noroziligiga sabab bo'ldi. Xullas, keyin 99 yilda uni ham olib tashlanadi. 94 yilda kelgan bo'lsa, oradan 5 yil o'tib. Undan keyin Abdulaziz degani keladi. 80% ovoz bilan nimalarda saylovlarda yutib chiqadi Abdulaziz. Va 4 marta prezidentlikka nomzodini qo'yib qayta-qayta uzoq yil o'tiradi. Oxiri 5-chi marta ham prezidentlikka nomzodini qo'ymoqchi bo'lganda xalq norozi bo'ladi. Va 2019 yilda qo'zg'olon bilan olib tashlanadi uni ham. Undan keyin Abdul Qodir keladi. U ham muvaqqat prezident 2019 yilda. Keyin 2019 yilning oxirroqlarida oxirgisi Abdul Majid Tabbun keladi. U ham shu saylovlar bilan 58% ovoz bilan g'alaba qilib, hozirgacha keyin 2019 yildan hozir 2022 yilgacha mana shu Abdul Majid Tabbun prezidentlikda o'tiribdi. Bular hammasi sekulyar eng kamida va islomiy hukmni yoqtirmaydigan prezidentlar. Haligacha xullas Jazoir xalqi omonlik, rusnolik ko'rganligi yo'q. Ikkiga bo'lingan xalq 130 yillik fransuzlar bosqini ta'sirida sekulyar jamiyat uchga kelib qolgan qisman odamlar ichida ular yevropacha hayot xohlaydi, ammo aksar odam xalq haligacha islomiy hayot xohlaydi odamlar, lekin kuchi yo'q ularda, birlik yo'q. Bularda esa davlat ularni qo'lda, kofirlar ularni qo'llab-quvvatlaydi. Shuning uchun ham barqarorlik yo'q. Haligacha prezident keladi, musiqa ketadi. Boshqa arab davlatlaridagi kabi islomiy hayot emas. Ham xalqda esa xalqdagina islomiylik bor. Endi bu yerda ichki nizolarni keltirilibdi, ya'ni Jazoirda qanaqangi millatlar yashaydi. Mana masalan arablar, zinjilar, barbarlar va yahudlar bo'lgan, fransuzlar bosqinda kelib qolgan xristianlar, ular bilan o'rtada bo'lgan nizolar, italyan, ispanlar, bularni hammasini biz hozir darslar asosida gapirib o'tdik.
Shuning uchun bilardi. Endi yana partiyalar o'rtasidagi nizolar keltirilibdi. Bular ham gapirdik. Shu bilan biz mavzuga yakun yasamoqchimiz. Xullas, mana shu bilan mana 1830 yildan boshlab toki bugungacha bo'lgan Jazoirdagi fransuz bosqini holatlarini o'rgandik qisqacha. Endi Mag'rib diyoridagi oxirgi bir mintaqalardan Mag'rib davlati, ya'ni haqiqiy o'sha Marokko davlatini yaqin tarixiga yetib keldik. Inshaalloh keyingi darsda mana shundan davom ettiramiz. Allohu alam.